kimyoviy reaksiya tezligi 23 test 2 molekula a modda va 1 molekula b modda ishtirok etadigan reaksiya berilgan bu reaksiyadan 3 molekula C modda hosil bo'ladi to'g'ri reaksiyani tezligi bu mana bu 2 molekula a va 1 molekula b ishtirok etadigan reaksiya Unga boradigan reaksiya Xo'p. endi bu reaksiyani tezligi berilgan tezlik masala ta'siri qonuni bo'yicha topadigan bo'lsak a moddani konsentratsiyasini kvadrati ko'paytirilgan b moddani konsentratsiyasini birinchi darajasi ya'ni bu kvadrat birinchi darajali moddalarni demak koeffitsientlari a moddani yonidagi 2 koeffitsient kvadratga o'tadi b moddani yonida koeffitsient yo'q bu 1 degani ya'ni moddaning birinchi darajasi va tezlik konstantasi demak masala ta'siri qonuni bo'yicha tezlik quyidagi ko'rinishda to topiladi ya'ni tenglamasi ushbu reaksiyani kinetik tenglamasi mana shungay bo'ladi endi ushbu tenglamadan foydalanib biz a moddani konsentratsiyasini topishimiz mumkin a moddani konsentratsiyasini so'rayapti tezlik bizga berilgan ucha olti barobar a moddani konsentratsiyasi berilmagan x kvadrat faqat chunki konsentratsiyasini kvadrati bo'lishi kerak tenglama bo'yicha b moddani konsentratsiyasi berilgan ikki mol taqsim etr hop va demak k berilgan 0,2 litr kvadrat mol kvadrat ko'paytirilgan minut taqsim Xo'p, endi ushbu tenglamani ishlaymiz 2 ni 0,2 ga ko'paytirsam 0,4 bo'ladi 0,4 ni bu tomonga bo'lish e qilib o'tkazsam demak 3,6 ni 0,4 ga bo'ladigan bo'lsam 9 chiqadi 9 barobar ik kvadratga x barobar uchga demak a moddani konsentratsiyasi uchga teng bo'lgan bu a javob